Bandaligimizdan rozi bo'lgin. Bilib bilmay qilgan xato kamchiliklarimizga tavba qildik, avf etgin. Salulloha min fadlihi hatta shis'a alayhi, dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Alloh taoloni fazli keng, fazlidan so'rang. Hattoki chorig'ingizni ipini ham Allohdan so'rang. Alloh beradi. Duo qiling. Umid bilan, ixlos, muhabbat bilan duo qiling. Ya Robbi, bu dunyoda ham, oxiratda ham barcha yaxshiliklardan bizlarga nasib ro'zi etgin. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من البخل والجبن، ونعوذ بك من ضلع الدين وقهر الرجال. Umid bilan ko'pchilikni duosini olaman deb qarzdorlar bor. Ilohim, shularga ham bir kushoyishi kor najot ato etgin. Farzand umidida turganlarga umrlari bilan, rizqlari bilan o'g'il qizlarni hadya qilgin, noumid qo'ymagin. Yanagi shu vaqtlarga salomat barchalarimizni yetkazgin. اللهم أتمم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتب علينا يا مولانا، إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين.